Qora quzg'un bilan привозной shamoni bolasi. Rosa maza qilib Martda qo'yibdi. oxiri chiqqan. Bu olachani bolasi. Bu qora xo'rozni bolasi. Bu ham bittasi. Ko'chalar sekin endi ovqatga kirdi. Makkani ham yaxshi yeyapti. Yaxshi yetilyapti, xudo xohlasa. Mana bu qizil bilan bu апрельский. Mana bu mart oxiri. Bular mayda bosh.